Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tavba bobini boshlagan edik. Shu tavba bobidagi go'yo sharti shurutlarni aytdik. O'tgan darsimizda, bugungi darsimizda inshaalloh Alloh tabaraka taolo tavba xususida mo'min musulmonlarga nimani buyurganligini inshaalloh aytamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Alloh tabaraka taolo Nur surasini 31-oyatida Tubu ilallohi jami'an, hammalaring Allohning dargohiga tavba qilinglar. Tubu ilallohi jami'an. Ya'ni hammalaring Allohning dargohiga tavba qilinglar. Ayyuhal mu'minuna, ey masalan mo'minlar. La'allakum tuflihun. Shoyatki sizlar najot topsalaring, shoyatki rastagor bo'lsalaring. Alloh tabaraka taolo siz bilan bizni najotimizni yo'li tavba qilishlikda. Ya'ni gunohni qildik. Hozir ham boshimizdan oyog'imiz gunoh. Shunday bo'lgandan keyin Alloh tabaraka taolo amr qilyapti ki, ey mo'minlar, sizlar Allohni tavba qilinglarki, shoyatki najot topsalaring. Agar tavba qilmaydigan bo'lsak, Alloh taolo gunohlarimizni kechirmasa, biz najot topa olmaymiz. Shuning uchun meni gunohim yo'q, men nima gunoh qilgan edim demasdan, hamma mo'minlarga Alloh taolo biladiki, hammamiz gunohkormiz. Hammamiz Allohning oldida, hatto payg'ambarlar ham, hatto lekin Alloh taolo ularni gunohlarini avvalidan oxirigacha kechganligi uchun ma'sum bo'lishgan. Payg'ambarlar, imomlar ularni ma'sum deyishadi. Nima uchun ma'sum deyilinsa, shu ularni avvalo oxir gunohlarini Alloh kechirgan. Lekin mo'minlarni kechirganman, hammalaringni olvorga oxirgi gunohlaringni degan emas. Shuning uchun hammamiz tavba qilishlikni, gunohlardan tavba qilishlikni Alloh taolo hammamizga nasib qilsin. İkinci ayet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in istagfiru rabbakum summa tubu ileyh. Sadakallahul aliyyul azim. Hud suresinin 3. ayeti. Ve in istagfiru rabbakum. Sizlar Alloh tabaraka taologa istig'for talab qilinglar, ya'ni gunohlaringni talab qilinglar. Summa tubu ilayhi, keyin unga tavba qilinglar. Ya'ni Allohning dargohiga tavba qilishlikka Alloh tabaraka taolo siz bilan bu oyatda ham bizni buyuryapti. 3-oyat. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezina amanu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Sadakallahul aliyyul azim. Tahrim suresi 8-oyat bu. Ya eyyuhellezina amanu. Ey iman keltirgan mo'min musulmonlar, iymon keltirganlar, tubu ilallohi, Allohga tavba qilinglar. Qanday tavbatan nasuha? Nasuhga o'xshagan tavba qilinglar. Ya'ni nasuhni qissasini eshitgansizlar. Shu nasuh qanday tavba qildi? Ey Parvardigoro, meni shu gunohdan, shu balodan meni qutqarsang, men ikkinchi mana shu yomon amalimni qilmayman deb haqiqiy tavba qildi. Alloh tabaraka taolo uni o'sha balodan qutqazdi. Shuning uchun biz ham har bir gunohimizni o'zimiz bilamiz. Har inson qilayotgan gunohini, qilayotgan ibodatini, qilayotgan yaxshiligini, yomonligini o'zi biladi. Shuning uchun Alloh tabaraka taolo nasuhga o'xshagan sizlar tavba qilinglar deb Alloh buyurdi. Endi Abu Hurayra radhiyallohu anhudan bo'lgan bir hadisni sizlarga bayon qilay. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في يوم أكثر من 70 مرة. صدق محمد صلى الله عليه وسلم. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadilar, Allohga qasamki, albatta men Allohga istig'for aytaman va tavba qilaman bir kunda 70 marta. Payg'ambarimiz gunohlari bo'lmasa ham, ma'sum bo'lsalar ham 70 martaba
tavba qilsalar, biz bandalar nima uchun bir istig'for aytmaylik? Astag'firulloh va atubu ilayh deb Allohga istig'for aytmaylik. Har boshimizda oyog'imiz bizni gunoh. Boyat biz ko'proq masalan istig'for aytishligimiz kerak. وعن أغر بن يسار المزني رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ag'ar Muzani aytadilarki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan bu hadisni bayon qilib, ayyuhan nas tubu ilallohi fa inni atubu fil yawmi ilayhi mi'ata marratin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam, ey odamlar, sizlar tavba qilinglar Allohga. Man tavba qilaman bir kunda 100 martaba dedilar. Vaqtiki payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam bir kunda 70 martadan ko'p yoki 100 martaba tavba qilsalar, biz nima uchun istig'for aytmaylik? Istig'for aytishlikni Alloh tabaraka taolo bizga amr qildi. Mana 3 ta oyat o'qidik. Shu oyatlarda Alloh taolo tavba qilinglar, tavba qilinglar, tavba qilinglar deb Alloh tabaraka taolo amr qilyapti. Nasuhga o'xshagan tavba qilinglar deb oxirgi oyatda ham, oxirda sura Tahrimda ham shunday. Shuning uchun biz hammamizga Alloh tabaraka taolo gunohlarimizga qilayotgan yomon amallarimizga tavba qilishlikni Alloh hammamizga nasib qilsin. Alloh tabaraka taolo bugungi darsimizni ham shu yerda tamomlaymiz inshaalloh. Keyingi darslarimizda yana ko'rishguncha hammalaringni Allohga topshirdim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.